Assalomu alaykum aziz muxlis. Rossiya Odessaga raketalar bilan zarba berdi. Bu haqida Rossiya Federatsiyasi Mudofa vazirligi vakili general-mayor Igor Konashenkov ma'lum qildi. Kunning 2:30-da Rossiya aerokosmik kuchlarining yuqori aniqlikdagi uzoq masofali havodan uchiriladigan raketalari Odessa yaqinidagi harbiy aerodromga terminalini ishdan chiqardi. U yerda AQSh va Yevropa davlatlaridan olingan xorijiy qurollarning katta partiyasi saqlanadi, deydi Konashenkov. Konashenkovning so'zlariga ko'ra, Rossiya qo'shinlari kun davomida Rossiya aerokosmik kuchlarining yuqori aniqlikdagi havo desant raketalari bilan Ukrainaning 22 harbiy obyektiga zarba bergan, oqibatda 200 ga yaqin harbiylar halok bo'lgan. Gün davomida Ukrainaning 22 harbiy obyekti Rossiya aerokosmik kuchlarining yuqori aniqlikdagi havo raketalari, shu jumladan batalyonning 2 qo'mondonligi va kuzatuv punkti hamda brigadaning 1 qo'mondonligi punkti, 11 tayanch qo'mondonlik punkti, shuningdek Ukraina qurolli kuchlarining ishchi kuchi va harbiy texnikasi joylashgan yerlarga zarba berildi. Ramazon oyiga eng kattasi ketgani e'lon qildik va mana bu ajoyib do'llarni tanishtirib o'tdik. Tabiiy o'tlardan, tog'dagi o'tlardan tayyorlangan, tayyorlanish jarayonida Qur'on oyatlari o'qib tayyorlangan dorilar, odamning ichki kasalliklari hammasiga deyarli davo bo'l. Buning ichida gemoroid davolaydigan, saxrni, diabetni, davleniyani davolaydigan, ichki kasalliklar, pochka, ichaklar, jigar, o'pka hammasi, chekishni tashlash, ichishni tashlash hammasiga mana shu Ramazon oyida juda ham yaxshi kerak, sizlarga kerak bo'lgan narsa shu ichishni, chekishni tashlab olish. Undan tashqari o'limdan boshqa dardga davo bo'ladigan alxadiyani originali chornitamin kapsula maslasi ko'zni nurini ravshanlashtiradigan omega hozir eng kattasi kitga Ramazon oyida hozir oling.